Assalomu alaykum Prosta podcast muxlislari. Bizning bu galgi mehmonimiz O'zbek Messisi Javohir Siddiqov. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Javohir aka, bu mavsumni Nasaf tarkibida o'tkazdingiz. Nasaf jamoasiga transfer qilinishingiz qanday kechdi? Ya'ni u jamoaga borib qo'shilishingiz. Shu murabbiyimiz Ro'ziqul aka qishki paytda, dam paytda aloqaga chiqdilar. Shunaqa nima deysan? Shunaqa senga qiziqishimiz bor. Jamoada ko'rsam yaxshi bo'ladi, o'shanga o'ylab ko'rdilar. Shunda men u paytda Qo'qon 1912 bilan shartnoma bor edi, 1 yillik. Keyin shu o'zaro Qo'qon rahbariyati, shu Nasaf rahbariyati bilan kelishgan holda shu 1 yillik ijara asosida Nasafga borib qo'shildim. Hammasi shundan boshlandi. Nasafdan avval ham qiziqish bo'lganmi sizga? Chunki avvaldan o'sha sizni yoki o'sha pozitsiyaga Jasur Jaloliddinovni ko'rishar edi. Avvaldan deganingiz, u ancha yil oldin o'zimga taklif bilan chiqishmagan, lekin shunaqa gap-so'zlarni o'zim ham eshitganman. O'zi Nasafga qarshi o'yinga borganimizda muxlislar ham ko'p chaqirardi, kelgan senga mos jamoa deb. Shu o'tgan yil nasib qilgan ekan, mana borib qo'shildik, xudoga shukr. Boshida kirishib ketishingiz biroz qiyin bo'ldi. Ajdalar o'yiniga adaptatsiya jarayoni qanchalik qiyin kechdi yoki qanaqa kechdi? Baribir yangi jamoaga borib qo'shilganda bu narsani boshdan o'tkazasiz, lekin men o'ylamayman uzoq davom etdi deb o'ylamayman. To'g'ri bo'ldi boshida qanchadir muddat, lekin jamoaga tez ko'nikib ketdim. Chunki nima deydi, u yerda murabbiylarni qarashlari, o'yin strukturasi o'sha men o'zimga yoqadigan, o'zim zavqlanib o'ynaydigan tomonlama to'g'ri bo'lgani uchun tezroq tez ko'nikib ketdim deb o'yladim. Nima deb o'ylaysiz, Nasaf nima uchun Superligada boshqacha, Osiyo Chempionlar Ligasida boshqacha, Kubokda umuman boshqacha o'yin ko'rsatadi? Masalan, chetdan qaraganda shunaqa bo'ladi, lekin jamoa asosan nima deydi, kuchli jamoalarni har xil planlari bo'ladi. Men aytmoqchi taktikada. Shunga qarab jamoaga, raqibga qarab perestroyka qilinadi. Bu chetdan qaraganda shunaqa ko'rinishi mumkin, lekin har bitta o'yinga o'sha eng avvalambor bu faqat Nasafda emas, har bitta jamoa g'alaba uchun chiqadi. Chunki to'g'risini aytganda jamoa uchun, futbolchilar uchun bizlar nonimizda, to'g'risini aytganda. G'alaba qozonsa premiya bo'ladi. Shunaqa desa ham bo'ladi. Bu ikkinchi o'rniga motivatsiya desa ham bo'ladi. Avvalambor ana g'alabaga bo'lgan nima deydi, intilish, motivatsiya birinchi suvisi, ikkinchisi shu aytayotgan moliyaviy tomon. Aytmoqchi bo'lganim, bu yerda nima deydi, har xil vaziyatda jamoani masalan yil davomida bir xil optimalni nima deydi, o'yin ko'rsatmasligi mumkin. Qayerdadir sal charchoq bo'lishi mumkin, qayerdadir unaqa bo'lishi mumkin. Shu tomonlama nima deydi, har xil vaziyat bo'lib qoladi. Bir xil formada bo'lmaydi. Shunaqa etin, lekin u siz aytayotgan u chempionatga boshqacha tayyorgarlik, bunga boshqacha tayyorgarlik unaqa emas. Jamoaga qarab tayyorgarlik ko'rinadi, jamoaga qarab taktika tanlaniladi. Asosiy sababi shu. Unaqa unga boshqacha o'yin ko'rsatiladi. Bu prosta chetdan nazar solganda shunga to'g'ri kelib qolishi mumkin. Bu mening shaxsiy fikrim. Nasaf mavsum o'rtasi biroz pasayish bo'ldi. Buni sababi nimada deb o'ylaysiz? O'rtasi deganingiz qaysi payt masalan? Ketma-ket duranglar bo'ldi, oxirgi o'yin qaysi Paxtakor bilan durang bo'ldi, undan keyin bitta yo ikkita o'yindan keyin уже yana yutishlar boshlandi. Hozir aytib o'tdim-ku, bunga asosiy sababi ana baribir o'yinlar soni Nasafda bu yil menimcha eng ko'p bo'ldi. Eng ko'plardan biri bo'ldi deylik. Menimcha eng ko'pi ham bo'ldi. Shunaqa, ya'ni chunki Super Kubok, Liga Chempionov Kubokilarda shunaqa deb olaylik. O'tda nima deydi, baribir qiyin-da. Ya'ni ham ikkinchi davrada yaxshi o'yinchilar olindi. O'yinchilar soni ko'paytirildi. Shuni hisobiga mana rotatsiya qilish imkoni ko'proq bo'ldi. Masalan, zaxira o'rindig'ida ham ko'proq o'yinchilar bo'ldi. Bitta o'yin o'ynagandan keyin ikkinchi o'yin dam berilib, keyingi o'yinga tayyorlanish. Mana shunaqa jarayonlar ko'p bo'ldi. Siz aytayotganingiz bu o'sha nima deydi, ozgina charchoq alomati bo'ldimi? O'sha pasayishi. Shunga anaqa nima deydi, taqqosa shey bo'ladi. Muhimi o'sha pasayishdan keyin jamoa o'zini tiklab oldi va oxirigacha kurashdi. Superligada ham, bu yoqda Kubokda yana chempion bo'ldi. Shunaqa. Superligada chempion bo'lish uchun nima yetishmadi? Bilmadim.
Endi asosiy sabab mana siz aytib o'tdingiz, bu mavsumda, bu yil deylik, hali yangi yilga o'tmadik. Bu yilda o'sha oxirgi turlar, chempionat oxirida bizda anu boxing day deydi, kuchli raqibga qoluvdi. O'sha raqiblarga qarshi yaxshi o'ynab, maksimal ni ochko oldiydi. Yaxshi o'yinda o'zimizga rezultatimiz yaxshi bo'ldi. Lekin o'sha o'yin ikkinchi davra boshlanishida uyda nima deydi, sal o'zimiz uyerinroq bo'lgan jamoalarga qarshi ochko yo'qotib qo'ydik. Shu asosiy sabab, shu nima deydi, oxirida o'sha ochkolarni sanagan, oxirgi payt kelganda o'shalar juda bilindi-da. Masalan, birinchi tur Anjonga uyda mag'lubiyat, keyin ikkinchi davrada Bunyodkorga uyda mag'lubiyatga uchrab qoldik. Qizilqum, shunaqa nima deydi, ochko ola oladigan o'yinlarimizda yo'qotib qo'yganimiz asosiy sabab deb olaylik. To'g'risi omad degim kelmadi, to'g'risi omad yetishmadi degim kelmadi. Chunki shuni sabab ko'rsatib qo'yib qoldim. Nasaf uchun o'z uyida o'ynash osonmi yoki safarda? Qiyin savol berdingiz. Menimcha uyda, chunki muxlislar qarshisi, chunki Qashqadaryo xalqi futbol bilan yashaydi desa ham bo'ladi. O'zi viloyatlarda o'zi asosan shu shunaqa-da. Nima deydi, chunki bitta birinchi o'rinda baribir sport demaydi, birinchi o'rinda baribir futbol turadi. Shu futbol bilan muxlislar juda ko'p. Futbol bo'lgan kun ular uchun bayram. Jamoa g'alaba qozonsa yaxshi kayfiyatda, yaxshi nastroyda ketishadi. Agar shunday bo'lib, qanaqa bo'lib qolsa, mag'lubiyat bo'lib qolsa, mag'lubiyat yo ochko qo'yib, mag'lubiyat emas, durrang bo'lib qolsa ham shu kayfiyatiga ta'sir qiladi deb muxlislar. Siz Paxtakor, Lokomotiv, Qo'qon, Nasaf jamoalarida to'p surdingiz. Mana shu to'rtta jamoa ichidan eng kuchli muxlislar qaysi biri edi? Eng kuchli bir-biri bilan taqqoslamagan bo'lardim-ku. To'g'risi ham shunaqa qilgan ma'qul menimcha. Qayerda ularni ko'proq nima deydi, qo'llab-quvvatlashini his qildingiz? Qaysi biri edi? Hozir aytganimdagi baribir viloyatlarda, chunki muxlis tashrif ko'proq. Xo'p, viloyatlarda Qo'qon va Nasaf qaysi biri? Ikkalasida ham. Ikkalasida. Agar bittasini tanlash kerak bo'lsa-chi? Tanlamagan bo'lardim, ajratmagan bo'lardim. Chunki ikkala jamoada ham o'ynaganimda nima deydi, polniy stadion bilan futbol o'ynash nasib qilgan. Ro'ziqulberdiy faoliyatingizdagi eng kuchli murabbiymi? Men o'zi yoshligimda bir nima deydi, omadli bo'lganman deb o'zimga o'zim aytaman. Juda har bitta o'sha birinchi murabbiyimdan boshlab hozir kungacha yaxshi murabbiylarni qo'lida ishlash nasib qilganda, bu avvalo Xudoga shukr qilaman. Ro'ziqulga albatta eng yaxshi murabbiylardan biri. Buni siz ham, men ham, boshqa murabbiylar ham, boshqa futbol sohasidagi vakillar ham yaxshi bilishadi. Siz Berdiyevdan tashqari Shota Arveladze, Ektor Kuper qo'l ostida ham o'ynagansiz. Bularning farqi nimada uchalasini? Endi nima deydi? Avvalam o'yin uslubida har bitta murabbiyni o'zini o'yin uslubi bo'ladi. Taktikasi bo'ladi, tanlashi bo'ladi, raqibga qarshi tayyorgarligi bo'ladi, futbolga qarashi bo'ladi. Har bitta uchalayotgan murabbiyni ham o'ziga yarasha qarash, futbolga qarashi bor, o'ziga yarasha ustunliklari bor. Final taqdirini hal qilgan penaltini siz tepdingiz. Bu o'yindan avval tepishingiz aniqmidi? Yo'q, aniq emasdi-yu, lekin shu Ro'ziqulga murabbiyimiz o'zi nima deydi, ko'rsatma beriladi ustanovkada, standartlar kim bajarishi, penalti kelganda ham kim o'ziga ishonsa, u yering bo'lsa kelsin, yoki Jo'oq, yoki Aziz, yoki Zafar Murod, shu uchalamizdan birini aytdilar. Shu paytda menga nasib qildi, men oldim. Va uni panenka uslubida amalga oshirdingiz. Buncha duh qayerdan? Duh emas, endi bilmadim. Boshida o'sha ko'ptoni lima qo'limga berganda shuni perestroytsa qildim, shunga o'zgartirmadim. Chunki o'zgartirmagan ma'qulda. Penaltini birinchi qatga o'yladingiz, shotga tepgan ma'qul. Bir videoda shu sportsuz ijtimoiy tarmoqda chiqdi, ko'rgan bo'lsangiz, penalti tepish uchun darvozabon Abduvaqt Ne'matov ham yugurib kelayotgandi, keyin oxirida orqaga qaytib ketdi. Bu rostdan tepmoqchimidi Abduvaqt? Bolalar menga o'yindan keyin shuni aytdi, lekin o'zim shaxsan o'zim ko'rmadim. Shunaqa kelgan ekan, tepaman deb kelgan ekan. Bilmadim, balki so'raganda berarman deydi. Keling, endi karyerangizni boshlanish haqida ham gaplashsak, o'zingiz hozir aytib o'tdingiz, asli o'shliman dedingiz. Futbolga kirib kelishingiz qanday bo'lgan?
ya'ni o'sha Paxtakor akademiyasigacha yo'l. Men o'zi Toshkent shahrida tug'ilganman, shu yerda katta bo'ldik. Futbol kirib kelishim ko'chada boshlangan, ko'chada katta kishilar bilan futbol o'ynardik. Men o'zi jussam kichkina bo'lgan yoshlikdan ko'chada qattiq jarohat olganimni shu odam ko'rib qolganlarida keyin futbolga olib borganlar 6 yoshimdan. Ilshod Nuraliyev murabbiyim, birinchi murabbiyim qo'l ostilariga olib borganlar. Shu futbol orqasidan ketganmiz. Paxtakor akademiyasidagi ilk yillarni eslay olasizmi? Albatta eslayman. O'shani gapirib bersangiz. 2004-2005-yillarda shu Paxtakor stadion yonida akademiyani poylasi bo'lardi. O'sha yerga har kuni ertalab odam o'zlari olib kelardilar. İmkon qadar asosan bir har kuni desa ham bo'ladi. Endi birinchi futbol kelgan paytlarimiz yosh bo'lganmiz. Oldimizda buni futbolga uzoq yillik karyera shu paytgacha deylik, shu yoshimgacha bo'lgan futbol bilan bog'lanib ketadi degan xayolda bo'lmagan u paytda yosh bo'lganmiz. Futbolni tanlash yo'li kelganda o'sha Olimpiya zaxiralar kollejiga 7 sinfdan qabul boshlangan. O'shanda uje kirganimizda shu odam aytganlar uje mana chunki maktabda ham yaxshi o'qiganman, o'zim maktabimda 6 sinfgacha shu ustozlarim ham juda ko'p ta'kidlashgan. Qo'y, nima qilasan sportni orqasidan? Sen o'qigan yaxshi, anaqa biliming yaxshi derdi. O'shanda odam aytganlar uje bu yerda yo futbol, yo o'qishing, tanlashing kerak. Chunki baribir Olimpiya zaharlar kollejiga kirgandan keyin baribir sportga nima ixtisoslashganda baribir asosiy sport. Baribir xolingizmi, xolamingizmi o'qish ikkinchi darajaga chiqqan. Bu bilan o'qish kerak emas degan fikrdan yiroqman. İkinci o'ringa chiqib qolgan. O'sha yillari o'sha futbolni tanlab, futbol sohasini yo'ldan ketganman. Professionalni qadam o'sha yillari ketgan deb hisoblayman o'zim. O'sha 7 sinf adashmasam 15 yosh bo'ladi, adashmasam. Ha, futbol orqasidan nimalar topdingiz, nimalar yo'qotdingiz? Juda ko'p narsa topdim. Futbol sababli. Orqasidan demaylik, futbol sabab juda ko'p quvonchli kunlar, moliyaviy oila a'zolarim deydi, quvonchi. Yo'qotgan narsalarim hech o'ylamagan ekanman. Umuman yo'q, faqat topgansiz futbolni. Endi sezilarli darajada yo'qotadigan narsam bo'lmadi menimcha. Chunki hammasi Xudoga shukr yaxshi ketdi. Siz Paxtakor tarbiyalanuvchi sifatida sherlar safida muhim o'yinlarda muhim gollarni ham urgansiz, lekin ko'pchilik sizni baribir o'sha Qo'qondagi faoliyatingiz orqali eslashadi. Shunaqa. Bunga munosabatingiz qanaqa? Bu savol juda ko'p berilgan. To'g'risi, daji meni Qo'qonlik ham deb o'ylashadi. Daji mana nasabga borganimda nasabli bolalar ham Qo'qonliksiz-a, Qo'qonliksiz-a deydi, yo'q, Toshkentlikman deb. Aslida o'shli, o'zi Toshkentda bo'lgan ham Toshkentda o'tdi bo'lganman deyman. Bunga munosabat solishtirish harakat qiladi ko'pchilik, qaysi birini masalan ko'p intervyularda ham qaysi birini tanlaysiz deydi. Nima deydi? Ikkalasiga o'ziga yarasha o'rni bor-da. Masalan, Paxtakor tarbiyalanuvchisiman, boshga futbolga kirib kelishimga boshidan fundament Paxtakorda bo'lganda. Futbolga maktabi Paxtakorda bo'lgan o'zimni nima deydi rivojlantirish, lekin katta professional futbolga tramplin Qo'qonda bo'lgan. Ikkalasini o'ziga yarasha o'rni bor. Solishtirmagan bo'lardim. Yorqin shahar sedani Cherry Arizo 6 Pro. Viloyat jamoalarida o'ynash osonroqmi yoki Paxtakorda bosim shu darajada yuqorimi? Yo, bosim demagan bo'lardim-u, agar shahar degan masalan poytaxt jamoalariga ham viloyatdagi muxlislar kirsa menimcha osonroq bo'ladi, chunki ko'p to'la muxlislar qarshisida o'ynash osonroq baribir qanaqa. Misol sizga bu oson, lekin ba'zilarga bu qo'shimcha bosim ham yuklaydi. Endi siz men bilan gaplashyapsizmi? Shunchaki o'zim tomonidan o'zim fikrimni aytolman. Demak, sizga bu qulay. Qulay, albatta qulay. Yoqimli. Har doim bizani to'g'risini tan olish kerak. Bizani chempionatda har doim ham kuzatilmaydi bunaqa holat. Polni stadionda faqat shunaqa muhim vajni finallarda yoki Liga chempionovda, Liga chempionovda ham viloyatda stadion to'lishi mumkin.
to'g'risi ancha bo'ldi poytaxt jamoalarning muxlis. Oxirgi marta misol Paxtakorda to'lib toshgani menimcha shu Asad kelgan. Xavi kelganda. Shunda bordim. Shunda to'lib to'g'ri. Faoliyatingiz davomida legioner maqomida o'ynash varianti sizda paydo bo'lgan? Bo'lgan, oxirigacha yakunlanmagan, nasib qilmagan. Menimcha o'tib bo'ldi. Endi agar sir bo'lmasa, qaysi jamoa, qaysi chempionat? Koreya chempionatidan, Rossiya chempionatidan. Shunaqa. Endi nima deydi, u ham shunaqa agentlar, mana shunaqa taklif bilan chiqqan, lekin mamlakat shartnoma ko'tarib kelmagan. Nima uchun o'sha oxiriga yetmay qolgan muzokaralar? Nasib qilmagan. Yoki o'z legioner bo'lib o'ynash xohlamagan? Yo'q, xohlaganman. Shu nima deydi? Bir xil yo'nalishlar to'g'ri kelmagan, nasib qilmagan. Kimdir bu yerdan sababchi qilib ko'rsin kelmayapti, shu oddiygina qilib nasib qilmagan. Legionerlar haqida gap ketarkan, mavsum o'rtasida Nasaf jamoasiga legionerlar jalb qilindi, Jigauri va o'sha Argentinalik mashhur futbolchi, super yulduz Chavez va ular bir so'z bilan aytganda o'zidan kutilgan narsani bera olishmadi. Superligamizga legionerlarni taklif qilayotganda asosan nimalarga e'tibor berish kerak? Hali uni nima deydi, muhokama qiladigan darajada emasman, bilmasam bu savol. Ya, siz ham anchadan beri chempionatimizda o'ynaysiz, misol. Yo'q, endi jamoaga yangi chiqib kelayotgan futbolchi emassiz, bilasiz. Yo'q, endi nima deydi, buni muhokama qilish bilmadim. Endi fikrim meti avvalambor jamoaga nima deydi, o'zi hamma joyda bor, zo'r o'yinchi bo'ladi, lekin jamoaga moslashmaydigan, jamoaning o'yin uslubiga tushmaydigan, shu tomonga qarash kerak deb qaraylik, olaylik. Unda misol ligamizga har yili bir 30 ta legioner kelsa, 25 tasi shu jamoaga tushmaydiganini olib kelar ekan. Endi nima deydi, men ham yaxshi gumonda bo'lib nima deydi, bilmagan o'zi bilmagan holda bo'landi, chunki yaxshi o'yinchi, jamoaga yordam beradigan o'yinchi har bitta murabbiyga ham, jamoani o'sha rahbariyatiga ham kerak deb hisoblayman. Shu adashishi mumkin masalan. Xo'p, adashish mumkin. Qayerlarda o'sha klub rahbariyatlari yo bo'lmasa murabbiylar xatolarga yo'l qo'yadi, ularni tanlashdi. Men bilmasam. Yo, hozir o'zingiz aytdingiz-ku, adashishi mumkin. Adashishi mumkin. Masalan, uni video roligini ko'rganda, masalan, nima deydi? Yoki masalan, bu yil anaqada Chavez olaylik. O'zingiz aytib turibsiz, mana bir so'z bilan aytganda, qisqa legenda o'yinchida oldim. Oldim. Bo'lsa ham. Yo, hozir men aytganim biroz anaqa qilib sarkazm bilan aytdim. Prosta jarohati bordi, bo'lgan. Jarohat. O'shini bilmaganmi jamoa? Olib kelishdan avval, masalan, jarohati borligini olib kelgandan keyin tibbiy tekshiruvdan o'tkazmagan. Yo'q, u bilan kontrakt qilishdan o'zilingan. Yo'q, endi jarohat bu yerda qaytalanib qolish ehtimoli ham bordi, ishonasizmi? Masalan, Nasaf kelganda ham jarohat olib qoldi. U tomon o'sha eski jarohati qo'zg'ab qoldi. Tushundingizmi? Qalb siz aytayotgan narsa, masalan, har bitta jamoaning shifokori bor, u siz aytayotgan tibbiy ko'rikdan o'tiniladi. Prosta butta yana qaytalanib qoldi. Ha, tibbiy ko'rikdan o'tiladi, lekin ba'ziga jamoalarni bilamiz, ular o'sha videosini ko'rib, shartnoma qilib qo'yib, tibbiy ko'rikdan keyin ya bor shunaqalar ham. Bormi, unda bilmadim. Siz qaysi jamoalar haqida gapirasiz? Buni men biladigan, men o'ynagan jamoalarda unaqa emas. Birinchi tibbiy ko'rikdan o'tiladi. Birinchi demaylik, yolg'on, tibbiy ko'rikdan ham o'tadi. Shartnoma qilib bo'lgandan keyin. Yo'q, qanaqasiga? Ya, bor shunaqalar. Yo'q, bor bo'lishi mumkin. Mana sizning gapingizga ishonamanmi? Lekin men bilgan, men o'ynagan jamoalarda unaqa emas. Eng kuchli Javohir Siddiqov qaysi biri edi? Qaysi jamoadagi, qaysi yillardagi? Eng yaxshi sport forma menimcha 18-yil Qo'qon. 19-yil 19-yil boshi, 18-yil mavsum deylik. Oxirgi 3 yilda ligamiz saviyasi qanchalik oshdi deb o'ylaysiz? Masalan, qaysi balda? Nimalarda sezdingiz o'zgarganini? Oxirgi 3 yil demaylik, sal ko'proq, masalan, o'sha 19-yildanmi, 18-yildan o'sha translyatsiya yo'lga qo'yilindi. Masalan, Umid Ahmadjonov payti maydonlarga uje jiddiy qarashni boshlashdi, ruxsat zapret qo'yishdi. O'sha yildan boshlaylik, masalan, sezilgan payt 5 yil aka. Na, 5 yil. Maydonlarga jiddiy qarashni boshlaydi. Mana hozir oldin Superligamizda oldin deganda o'sha men o'ynab yurgan paytlari deylik, 4 ta 5 ta jamoalarda yaxshi maydon bo'lardi. Maydon deganim, men poliya anaqa tim haqida gapiraman. Pas o'ynasa bo'ladigan, baby game. Shunaqa 4 ta 5 ta bo'lsa, hozir sanoqli jamoalarda yomon ham deb bo'lmaydi-da. O'sha hamma ko'pchilikda o'zgarishi bor.
yaxshi tomonga keyin. Deyarli hozir 16 ta, 14 tam, 14 ta bo'lsa. 14 ta. Deyarli hammasida yaxshi. 12 tasi zo'r, zo'r emas, u yaxshi holatda futbol o'ynaysa, siz aytgan darajada. Ahamiyat berishsa hammasini o'sha yaxshi ahamiyat berish hamma maydonni zo'r qilib, shu siz aytgandek pas o'yinigan maydonga holatga keltirsa bo'ladi. İkinci zamandan translasyon. Her bitti oyun hazır mene aldığına kabul mü geliyor? Doğru mu? Sen sizden futbol bitti oyun kabul ederlerdi. Oyun bu sefer tek cemaatı oyunu koy birerlerdi. İyi muhakkak şuna göre finalde yok ki ligi champion finalde koyunlardı. Hazır her bitti oyun yolu koyulundu. Yani seviyesi de kendi aynısı bu yıl sezildi. Aldı şu Paxtakor küçülüğü bolardı. Bu yıl bir de şimdi mesela 4-5'te cemaatı Paxti kuchlashdi. Oldin asosan Paxtakor muddatidan avval chempion bo'lardi. Shunaqa. Yana nima olsak bo'ladi o'sgan. Hakamlarimizchi? Hakamlarimiz ham yaxshi. Mana var qo'yilindi. Boshda baribir ozgina qiynalishdi. U hamma joyda bor narsa, hamma xato qiladi. Dunyoda ham, Yevropada ham var bilan ham xatolarni ko'ryapmiz-da. APLda bo'lyapti xatolar. Shunaqa. Endi birovni ayblash juda ham oson-da. Avval o'zidan qidirib ko'rish kerak. Yaxshi ularda ham hakamlarimizda ham o'sish bor. Podcast boshida ham aytib o'tdim, O'zbek Messisi deb sizga ko'pchilik shu tarixni beradi, O'zbekistonlik Messi deb. Bu nomni ko'tarish og'irlik qilmaganmi? Yo'q, og'irlik qilmagan. Yoqimli-ku. O'sha dunyo yulduziga o'xshatishdi. Zamonaviy futbolda sizning pozitsiyangiz deyarli yo'qolib boryapti, ya'ni o'sha desetka. Bunga qanday munosabat bildirasiz? Men to'g'risi sizdan sizning fikringizda bu to'g'rimi? Deyarli yo'qolib boradi. Ko'pchilikda, masalan, o'sha tahliliy maqolalarda ham, masalan, yozib borilyapti, hattoki o'sha Messi yaqinda Zidane bilan Adidas uchun intervyu berdi. O'sha intervyuda ham aytib o'tdi, oxirgisi sen bilan meni dedi Zidane. Sen bilan men degani unaqa top darajada o'ynagan deb men ta'kidlab o'tgan bo'lsa kerak. Yo, sekin-sekin yo'qolib boryapti-da bu o'sha. Balki bo'lishi mumkin, bo'lishi mumkin. Chunki top jamoalarni qarasak, uncha kerak bo'lmayapti ba'zi. Bo'lishi mumkin bir tomondan gapingizga to'g'ri qo'shilaman. Chunki mana jahon chempionatida ham ko'rdik. Daje o'sha Messi ham himoyalangan paytlarini ko'rdik-da. Chunki xohish juda yuqori edi. Qo'li kiritmagan bitta shu kubogi bor edi. Balki gapingizda jon bordir, to'g'ri. Balki emas, bir 70-80% deylik. Hozir men ham endi hozir analiz qilishni boshlayapman. To'g'ri aytasi bir tomondan to'g'ri shunaqa. Futbol siz uchun nima? Bu men uchun hamma narsa. Hamma chunki o'zimni qiziqishim, o'zimni yaxshi ko'rgan kasbim. Jadi baxtli bo'lish xohlasang, o'zingni yaxshi ko'rgan kasb bilan shug'ullan. Xudoga shukr, shuni orqasidan rizq berdi Alloh bizga. Yaxshi ko'rgan kasbimiz orqasidan-da. Nima deydi? Men qanchalik yaxshimi yomonmi demoqchi edim, yaxshi deb qarayman. Shu paytgacha karyeram davomida hammasi yaxshi ketyapti, Xudoga shukr, nolimayman. Bundan ham yaxshi bo'lishi mumkin edi, lekin nasib qilgani shu. Bu men uchun shu yaxshi ko'rgan kasbim. Mana eskicha gapirganda nolim deylik. Agar sir bo'lmasa, eng ko'p gonorar qaysi jamoada olgansiz? Paxtakorda. Endi sifralarni so'ray endi. So'radim. Ya, so'ramay. So'ramaganingiz yaxshi. Har doim sir bo'lib qolgan yaxshi. Pul baxt olib keladimi? Yaxshilik yo'lida ishlatsangiz olib keladi, kanishni olib keladi. Chunki siz nima deydi? Kimgadir yordam qilsangiz o'zingizni qanaqadir nima deydi? Yengil his qilasiz, xursand, o'zingiz yoqimli-ku. Masalan, ehson qilsangiz deylik, ehson qachon qila olasiz? O'zingizdan orttirsangiz. O'zingizdan o'sha moliyaviy tomondan oshira olsangiz shunaqa deb qaraylik. Ota-onangizni nima deydi, xohishlarini, orzularini ushaltirganingizda avvalambor bu moliyaga taqaladi-da baribir. Yaqinlaringizni, oila a'zolaringizni qaysidir ma'noda olib keladi. O'zingizning kamchiligingiz nimada deb o'ylaysiz? Kamchilik to'rtsizga odam kamchilik qidirmagan yaxshi. Baribir o'zidan qidirib turish kerak. Endi nima deydi? Samouverensi yo'qoladi menimcha baribir, meni fikrim. Chetdagilarni eshitib, nima deydi, xulosa qilgan afzalroq. O'zidan o'zi kamchilik emas, xatosini
tushunib yetsa menimcha shu to'g'ri. Chetdagilar fikrini eshitib xulosa qilgan deganingizda siz shunda odamlarning fikri bilan harakat qilasiz. Masalan, ba'zi chetdan qaraganda kamchilik o'zingizdan ko'ra chetdi yon atrofingizda yaqinlaringizga, masalan, men chetdi degan har bitta odam emas, har bitta insonni o'zini yaqini bo'ladi. Gapini eshitadigan shunga to'g'ri xulosa qilib, masalan, o'shani yo'lidan ketadigan bo'ladi. O'sha ma'noda aytdim-da. Chunki kamchilik aytganimdek, odam o'zidan ko'ra yon atrofdagilarga seziladi. Eng yaqin do'stingiz futbolchimi yoki futboldan tashqaridagi odam? Futbol ichida ham bor. Eng yaqini? Eng yaqini futboldan tashqarida oilam, ota-onam. Ertaga futbolni tugatganingizdan keyin sizni qanday xotiralar bilan eslashini xohlaysiz? Yaxshi inson sifatida eslashsa, avvalambor. Sport, karyera, futbol yo'liga avvalambor yaxshi inson sifatida eslashini xohlayman. Jarohatingiz sabab 1,5 yil maydondan chetda qoldingiz. Bu futbolchi uchun qanchalik og'ir? Juda og'ir. Qanchalik deganda juda og'ir. Lekin nima deysiz, sinov bu. Shu sinovda kurashib yengib o'tish ham bitta anaqa mahorat deb olaylik. Boshqa gap so'z kelmadi. Shu juda og'ir. Keling, shu jarohatni eslab o'taylik. U qayeringiz edi? Tizza. Va davolanish qanaqa kechdi? Paxtakorga endi o'tdim, 19-yil o'tganimda shu Persepolis bilan o'ynadim. Shu liga chempionatida bo'lgan. Sizga o'zi og'ir demaylik, og'irroq jarohat bo'lgan shunaqa. Hozirgi kunda juda ham ko'payib ketdi shu futbolchilar tizzasidan jarohat olyapti. Shunaqa. Ya'ni shu Minsk, Krestobrazniy, o'sha shu nima deydi? Pay deydi. Pay uzilishi kuzatilgan menda. Keyin shu operatsiya bo'ldim Turkiyada. Keyin 1,5 oydan keyin qayta bo'ldim shu azgina niyudachni operatsiya bo'lib qoldi. Shu sabab ham azgina 1,5 oy cho'zildi. O'zi bu jarohatda masalan 8 oydi, 8-9 oy o'rtacha. Agar zo'r hammasi zo'r o'ylaganingizdan ham zo'r bo'lsa 6 oyda shunaqa muddat. 6 oy ham kichkina sroq emas-da. Zo'r chiqqaningizda u jarohatdan zo'r tiklanganingizda 6 oy, lekin 6 oy ham nima deydi, hayotingizda bir og'ir demaylik, bir qiyinroq kunlar bo'ladi, azgina siqilish, depressiya shunaqa narsalar bo'ladi. O'sha paytlari futbol tashlab ketmoqchi bo'ldingizmi? Yo'q, unaqa narsa bo'lmagan. Jam unchalik depressiya bo'lmagan. Unchalik. Unaqa paytda asosan nima deydi, chaqilishga harakat qilishingiz kerak, oila a'zolaringiz, yaqinlaringiz. Oxirgi 3-ta intervyumda shu og'ir jarohat olib qaytganlar bo'ldi-da, misol Ikrom Aliboyev bilan gaplashdim bundan avval. Undan avval yaqindagina o'sha Navbahor safida o'zi jarohat menimcha faoliyat davomida birinchisi bo'lsa kerak, unaqa og'ir jarohat Davron Hoshimov. Davron aka bilan gaplashganimizda ham shu jarohatdan tiklanish tiklanayotgan payt qiyin kechar ekan, chunki ko'pchilik uchun kerak emasga chiqib qolish shunaqa. Sizda shunaqa bo'lgan? Yo'q, unaqa bo'lmagan, chunki Paxtakor jamoasida edim, shartnomam bor edi. U paytda Paxtakorda moliyaviy tomoni ham juda kuchli payt edi. Hamma narsa o'zi moliyaga taqalinadi. Masalan, jarohat olgandan keyin bar o'yinlarda ishtirok eta olmaysiz. Lekin o'zi professional yondashadigan jamoalar tashab qo'ymaydi. Chunki shartnomasi bor. Jarohatni ham ko'chada olmayapsiz desiz. Shu jamoa o'yinda olyapti. Mashg'ulotida yoki o'yinda shu jamoa uchun nima deydi? Ochkosi uchun kurashayotganda jarohat olgan. Professional jamoa hech qachon tashab qo'ymaydi. Paxtakor sizni tashab qo'ymaganmi? Tashab qo'ymagan. Operatsiyalaringizga hamma tomonlama yordam bergan. Keyinchalik shartnoma bo'yicha hamma narsa to'g'ri, to'liq ketgan. Paxtakordagi faoliyatingizni qanday xotiralar bilan eslaysiz? Yaxshi, yaxshi xotiralar bilan eslayman. Misol shu Tarveladze davridagi faoliyatingiz. Xo'p. Nimasi? Ya'ni uni davrida keyin Paxtakordan ketdingiz. Ketkizishdimi yoki ketdingizmi? Shartnoma tugadi, taklif bo'lmadi, keyin ketdim. Dalcha shotani o'zi bilan 1,7 deysak, o'sha yili, o'sha yili ketuvdi. Undan keyin yordamchisi Peter Hyuster qoldi. Nima deydi? U shartnomam tugadi, dalcha ulardan chaqiruv bo'lmadi, yana uzaytirish. Shuni tushunib yetgan holda keyin ketdim jamoadan. Yaxshi xotiralar bilan eslayman, chunki Shotar Yoradze ham kuchli murabbiy. Ko'pchilik aytadi, uni
o'rnida boshqa o'sha paytdagi Paxtakorda boshqa murabbiy bo'lganda ham istalgan murabbiy natija qila oladi. Lekin 1 yil shu yerda ham nima deydi, rezultat qila olmadi. Boshida. Boshida bu nima deydi, u top o'yinchilarni yig'ib oldi degani nima deydi, yaxshi o'yin ko'rsatadi degani emasdi. Lekin o'zi chetdan qaraganda shu tarvozi yaxshi murabbiy, kuchli murabbiy. O'zi kuchli mutaxassis. Ben şuna kadar bilem. Top futbolcularını yığıp aldı, yaxşı netice ko'rsatadi degani emas degan savol geldi. Bu yıl Navbahor tarkibi Super Liga'daki en güçlü kim idi? Tarkib bo'yicha menimcha shunaqa. Endi futbolchi sifatida menimcha o'zingiz fikringizni bildirsangiz bo'ladi. Ularga chempion bo'lish uchun nima yetishmadi? Hayronman. Chunki tarkibi eng kuchli edi, moliyaviy holati ham menimcha yomon emas edi. Bilmadim, shu nasib qilmasa shu-da. Aslo bir bitta narsani sabab ko'rsata olmayman-da. Chunki to'g'risi unaqa darajada emasman muhokama qiladigan. Nasib qilmadi deb qo'yaylik. To'g'risi savolingiz sal menga qiyinroq tuyuldi. Yulduzlik kasali deganda nimani tushunasiz? Yulduzlik kasali yon atrofga bo'lgan munosabat o'zgarib qolishi. U aytganimdek, boy aytganimdek yon atrofda yurgan yaqin insonlik seziladi. Mashg'ulotlarda o'zini ustida ishlamaslik, shu yulduzlik darajasiga yetib kelguncha bo'lgan mehnatini tashlab qo'yish. Yon atrofdagi bo'lgan munosabat o'zgarishi. Shunaqa menimcha. Sizda bu narsa sodir bo'lmagan? Aynan o'sha Osiyo Kubogiga U23 adashmasam shu sodir bo'lgan bo'lsa ham sizga bo'lgan demayman-ku. Yo'q, o'sha yaqinlaringiz yo'q, unaqa bo'lmagan. Unaqa deyishmagan. Chunki o'sha qulog'idan tortib turadigan yaqinlar atrofimizda xudoga shukr yetarli. Siz o'sha bitta kanalga intervyu berganingizda ko'rib chiqdim. Kommentlarida ba'zilar juda sodda odam ekan degan, ba'zilar juda kibrli odam ekan degan. Bu fikrlarga qanday munosabat bildirasiz? Oddiy. Oddiy. Har bitta insonni o'zini ani fikri bor, munosabat bildira oladi. Hammasiga e'tibor, hammasiga emas, bu o'z umuman e'tibor berish kerak emas. Orasida hozirgi kunda negativ deb bu so'z ommalashib ketgan. Negativ bo'ladi, yaxshisi bo'ladi, havolantiradigani bo'ladi. Uni ikkalasi ham zararingizga ishlaydi. Agar siz shularga chuqurlashib ahamiyat bersangiz. Yorqin shahar sedani Cherry Arizo 6 Pro. Jarohatdan keyin o'zingiz kutgan formaga kira oldingizmi? Avvalgi o'sha siz boya savol berdingiz, 18-yilda esladik. O'sha eng yaxshi formam deb olgan bo'lsa, o'sha formamga kirmadim. Hali kirmadim. Hali Xudo xolisa imkon bor. Shuni harakatdamiz. Birlashgan Arab Amirliklarida bo'lib o'tgan Osiyo Kubogida o'tgan safargizda o'zingiz ham qatnashgansiz va Turkmanistonga qarshi o'yinda gol ham urgansiz. Bu terma jamoadagi hozircha yagona golingiz. Terma jamoadagi debyutingizni eslay olasizmi? Adashmasam, 18-yil Marokashga qarshi o'sha Marokashga borganmiz, shu yerda bo'lgan, adashmasam. Birinchi o'yinda Senegal bilan o'ynaganmiz, unda ikkita sostav, ikkita tarkib borgan. Dushodalak Ahmedovlar, Anzurak Ismoilovlar bor edi. Ikkinchi o'yinda Marokashga qarshi o'ynaganman. Bu safar endi Osiyo Kubogi Qatarda bo'lib o'tadi. Kam vaqt qoldi. Milliy terma jamoamiz Dubaydagi yig'inni ham o'tkazib qaytdi. Bu yil terma jamoamizdan nimalar kutyapsiz? Juda ko'p narsa kutamiz. Kamida finalgacha borsa, biz muxlislik qilamiz. Bizga nasib qilmagan. Ularga albatta muxlislik qilamiz, yaxshi ko'ramiz baribir. Milliy jamoamiz o'zimiz do'stlarimiz, akalarimiz bor. Xudo xolasa juda ko'p narsa kutaman shaxsan o'zim. Chunki jamoa hozir juda yaxshi optimal formada, faqat bitta minusi shu Eldor jarohati menimcha o'tkazib yuboradigan bo'ldi, o'sha aniq bo'ldi. Deyarli shunaqa deb yozishyapti itali. Shunaqa. Endi baribir oxirgi o'yinga tiklanib chiqadi. Baribir u jarohatdan keyin birinchi o'yini bo'ladi. Avvalambor tiklanib jamoaga yordam bersa bu juda ham yaxshi, xursand bo'lamiz. Jarohatdan keyin birinchi o'yini bo'ladi. Qiyin. Qiyin, baribir qiyin. Buni kak bu sifatda men bilaman. Milliy terma jamoamiz tarixidagi eng kuchli murabbiy deb kim bilasiz? Menimcha Mirjalol Qosimov bo'lsa kerak, men bilgan. Chunki eng yaqin kelgan murabbiy jahon chempionatiga chiqishga.
yaqin kelganman deb Samuel Babayan ham aytdi. Bittagina shu o'zimizni yutganimizda to'g'ridan to'g'ri chiqardi dedi. Samuel Babayan ham yaxshi mutaxassis. Endi xayolimga Mirjalol Qosimov keldi, chunki terma jamoa uchun juda ko'p nima deydi, yordami o'zining hissasi qo'shgan ham futbolchilik ham murabbiylik sifatida bo'lgani uchun xayolimga birinchi Mirjalol Qosimov keldi. Eng kuchli futbolchi Odil aka Ahmedov. Jahl aka keling, hozir bitta savol beraman, jahlingiz chiqmasin. Bitta joyda eshitdim. Yoshingiz o'qlanganmi? Yo'q, yo'q, o'qlanmagan. 2 yoshga deb eshitdim. Siz men o'zimni aytdim, mana yo'q emas. O'qlanmagan. Telefon mana tushib ketdi dedi bu savoldan keyin. Ishonmayapsizlar eshitdi. Intervyu oxirida endi hozir Javohir Siddiqovni ramziy terma jamoasini tuzamiz. Birga o'ynagan futbolchilaringizdan iborat. Darvozada Ignatiy Nesterov. Himoyachilar. Birga o'ynagan deganingiz bitta jamoada, klubda, terma jamoada farqi yo'q. Birga o'ynagan bo'lishim kerak. Ha. Qarshi o'ynagan bo'lishim kerak emas. Yo'q. Darvozada Ignatiy Nesterov. Nesterov. Anzur Ismoilov. Krimets. Qanot himoyachilar. O'ng qanot tamoshlaydik. Undan Ma'lumchi Muhammadiyev. 3ta variant bor edi o'zi. Chap qanot. Sayfiyev, ma'lumchi. Sayfiyev. Markaz. Yarim himoya. Abdulla aka Ahmedov so'zsiz. Hamrobekov Iskandarov. Uchlik. Hujum. 3ta. Masharipov, Shomurodov, Ashiyev bo'lsa kerak. Bu jamoani murabbiyi kim bo'lar? Birga ishlagan bo'lishingiz kerak. Yana tanlov qo'yib qo'ydingizmi? Tushunisiz qiziqda o'zi. Bilmasam. Ya endi murabbiysiz bo'lmaydi-ku. Endi bu tani bir-biriga solishtirib, yo taqqoslagan ma'nodami? Rostdan kelmayapti o'zi. Xo'p, 4-3-3 taktika qildingiz. Bunda kim yaxshiroq bo'lardi? Qaysi murabbiy birga ishlagansiz? 4-3-3 ga menimcha Ro'ziquliga yaxshi, eng yaqin to'g'ri tushadigan. Yoki shu Taryo vazidi. Ikkita murabbiy bo'lmasin, bitta bo'laversin. Yo'q, siz menga savol beringiz, 4-3-3 da qaysi murabbiy yaxshiroq? Siz qilgan tarkibda kim boshqara olardi? Qiynadingiz-ku. Bundan qiyinlarga javob berib keldingiz. Ro'ziqul aka, menimcha Ro'ziqul aka ko'proq tushadi bu sxema 4-3-3. Javohir aka, taklif uchun rahmat. Mazmunli suhbat bo'ldi. Xudo xolisa, keyingi safar ham taklif qilganimizda yo'q demasdan kelasiz. Xudo xolisa nasib qilsa, avvalambor nasib qilish kerak-da, vaqt soat to'g'ri kelib qolsa, mana shu hammasi bir so'z bilan nasib qilsa harakat qilamiz. Sizga ham rahmat taklif uchun. Rahmat kattakon.